Ketadi. Shu bitta gapirsana onangga. Man nima deyman? Ayam nima desa shu bo'ladi. Bering. Oshir, oshir. Ay! Kim sherbotani ham yiqitasanmi? Voy tentak. Sariq mushak qarab tursan hali. Nima deysiz endi, qo'shni, bu bolada endi. Ey, siz jim turing. Sen sariq nimaga olimga til berding? Hozir til ber. Давай. Ay desin bu ya. Aydi. Aydi. Ay. Yana bir marta olimga teginsang, ko'zingni o'yib olaman, sariq pishak. Ranging yoqmaydi o'zi seni. Aya. To'sin polvon, meni bilasan ha. Ulimga jutqizmasang jattamon bo'lar lekin. Bo'ldi, xola, man sizni taniyman. Давай. Aya, Tursun polvonni yutdim, aya. Ura, Toshkentga o'qishga kirdim. Aya, sariq popshak o'qishga kiribdi. Mani eshik qisqanmi? Xolajon, o'g'lingiz juda yaxshi, a'lochi, lekin Sherbutada qanaqadir g'ayritabiiy holat sezdim. Qanday? Xaritada Afrikani topib ber desam, man olganim yo'q deyapti. Ammo olganim yo'q-da. Nima qilaman? Boshimga uramanmi Afrikani? Domlajon, yoshlik qilganda bolam, hamma ona ham bolasi uchun hamma narsaga tayyor. Men ham mana shu juzligimda sotay, sizga pulni beray. O'zi qancha turadi Afrikangiz?